Joningdan degan ashulani o'sha paytlarda sotganman endi. Endi bunisini sovg'a qildim akamga. Haligi ashulamiz bor edi, og'alar degan akam bilan. Ikki qatorgina. Men bu fursatdan foydalanib bu yerda onam o'tiribdilar, otam o'tiribdilar. Shu onamga ham rahmat, mana shunday farzandni dunyoga keltirgansiz. Onajon, rahmat sizga. Chig'da Xolajon Jaloliddinda tug'ilgan kuniga kelganimda o'zi xirgoya qilib bergan edi. Shunday yoqib qolgan. Bir og'iz so'raganimizda uni bergan, aytib yuribmiz. Ona rahmat, sog' bo'ling. Shu qo'shiq sizga. Avtorskiy. Kerak kerak. Hali men sizlarni unutganim yo'q. Qo'limga ko'z tikib pichoqlaganlar. Hali men sizlarni unutganim yo'q. Ey og'alar, ey og'alar, hali men sizlarni unutganim yo'q. Orangizda qancha shayton oralar, mani sindirishga ko'p ovoralar. Qo'li ko'ksida-yu ichi qoralar, qo'li ko'ksida-yu qalbi qoralar. Hali men sizlarni unutganim yo'q.